O'zbekda ham, qozoqda ham, o'risda ham hayo bor. Rossiyada bilsangiz, Volga degan daryo bor. Bu Volga deganlari hamma daryodan katta, tip-tiniq suvlarida baliqlar ko'p albatta. Rus xalqining odati sira bekor qolmaydi. Dam olish kunlari ham faqat baliq ovlaydi. Baliq ovlagan odam yuragida qolmas g'am. Tinmay baliq ovlarkan rus yigiti Ivan ham. Chuvalchangni yangilab rosa qarmoq tashlabdi. Oxiri po'kak qimirlab qarmoq torta boshlabdi. Suyunganicha Ivan niyatni qilib katta, shoshilganicha suvdan qarmoqni tortish shartta. Qarasaki qarmoqda oltin baliq turibdi. Yalinib o'zini har tomonga uribdi. Men oltin baliqman. Gapim eshit bir nafas. Nima desang qilaman, tilagingni aytsang bas. İnsanlarning g'ami ko'p, buni yaxshi bilaman. Xohlasang 20 qop dollar sovg'a qilaman. Balki senga mashina yo koshona kerakdir. Go'zallikda yagona bir jonona kerakdir. Tilagingni ayt, Ivan, bajaraman barisin. Xohlasang yuboraman yoningga suv parisin. Ivan nima deyishni bilmay qoldi shu vaqtda. Oltin baliq tutdi, bu ham bo'lsa bir baxtda. Rus yigiti o'zini qo'lga olib bir pasda yagona tilagini baliqqa aytdi asta. Birgina tilagim bor. Shuni bajarsang bo'ldi. Rossiya o'lkasiga o'zbeklar rosa to'ldi. Ketinglar desak ular hech quloq solmayapti. O'zbeklarning dastidan bizga ish qolmayapti. Shunday qilki o'zbeklar ketsinlar o'z yurtiga, borib qarasin bug'doy, paxta, ipak qurtiga. Oltin baliq Ivanning gapiga quloq soldi. Dumini likillatib uzoq o'ylanib qoldi. Eh Ivanjon, tilaging qalbimni qildi xirra. O'zbeklarni haydashni iloji yo'qdir sira. Chunki qancha suvda suzib yugurganman, yelganman. Rossiyaga o'zim ham Sirdaryodan kelganman. O'zbeklarni tinch qo'ygin, ishlab rizqini tersin. Ona Alla Pugacheva, Vusotskilar Elyorbekka tan bersin deydi.